Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga eng qiziqarli yangiliklarni taqdim etamiz. Video sizga yoqadi degan umiddamiz. Siz bizning kanalimizda yangi bo'lsangiz, eng so'nggi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Video sizga yoqqan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Barchasini bajargan bo'lsangiz, biz boshladik. Luka Modrić yanvarda Real Madrid'dan ketadimi? Rahbariyat aniq javob berdi. 38 yoshli Luka Modrić o'tgan yoz Real Madrid bilan shartnomasini 1 yilga uzaytirgan edi. Biroq bungacha asosiy tarkib o'yinchisi hisoblangan xorvatiyalik futbolchi endi bunday mavqega ega emas. Bosh murabbiy Carlo Ancelotti uni kam o'ynatibdi. Maydonga tushirgan taqdirda ham klub xo'jayinlaridan gap eshitibdi. Mutasaddilar murabbiylar shtabidan yoshi o'tib qolganlarni emas, aksincha yosh futbolchilardan foydalanishni talab qilyapti. Shu sabab Luka Modrić yanvarda Saudiya Arabistoniga ketishi mumkinligi haqida xabarlar ko'payib ketdi. Real direktori Jose Angel Sanchez vaziyatga oydinlik kiritdi. Modrićning yanvarda transfer qilinish borasida Saudiya Arabiston ligasi vakillari bilan rasmiy muzokaralar o'tkazilgani yo'q. Ayni paytda Lukaning jamoasini tark etishini tasavvur qila olmaymiz dedi Jose Angel Sanchez. Xorvatiyalik playmaker 2012 yildan beri madridliklar sharafini himoya qilib kelyapti. U Real Madrid futbolchisi sifatida 2018 yilda oltin to'p sovrinini qo'lga kiritgan edi. Kecha qurtlardan bir oy davomida bezarar qutirmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka sirop tikvini kapsulalari bir oy davomida ichasizlar, gijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sydney Площадь Садовый 32. Naliçida bor, dostavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 3-chi vihotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Jose Mourinho adolatsizliklardan xunob bo'ldi. Roma bosh murabbiyi Jose Mourinho Monsaga qarshi o'yinda qizil kartochka oldi. Endi Portugaliya murabbiyi Asierning navbatdagi Interga qarshi o'yinda murabbiylik kursida o'tirmaydi. Bu haqda u fikr bildirdi. Men Romaning murabbiyiman va murabbiylar zaxira jamoasi bo'lishni xohlayman. Bu yerda bo'lmaganimdan juda afsusdaman. Men bunga loyiqmidim? Bu boshqa savol. Boshqa murabbiylar ham xuddi shunday yoki yomonroq ish qilganini ko'rganman. Lekin men uchun bu har doim bir xil natija beraveradi. Bu ishora uchun men maydonda chetlatishdi. Agar shunday bo'lsa, boshqalar uchun ham shunday bo'lishi kerak, dedi Mourinho. Inter Roma uchrashuvi 29 oktyabr kuni bo'lib o'tadi. 400 million funt to'laymiz va Mbappe yanvarda bizda o'ynaydi. Chelsea katta ishlar arafasida turibdi. Aristokratlar Kylian Mbappe'ni olish yo'lini topdi. Bu variant tomonlarning har biriga ma'qul keladi. Klub prezidenti Todd Boehly fransiyalik forward transfer uchun 400 million funt ajratishga tayyor. Transfer Mbappe hali erkin agentga aylanmay turib, yanvarda amalga oshirilishi rejalashtirilyapti. Unga ko'ra PSG'ga 100 million funt beriladi. Parijliklar yarim yildan keyin baribir bu hujumchini bepul qo'yib yuborishga majbur bo'ladi. Shu bois ular Chelsea taklif qilgan summadan va taklifdan 100 o'g'ira olmaydi. Kylianning o'ziga 100 million funt boshqa klublar bilan shartnoma imzolaganligi va Chelsea tanlagan uchun bonus sifatida taqdim qilinadi. Qolgan 200 million yevro Mbappe'ning 5 yillik shartnoma bo'yicha maosh sifatida belgilanadi. Mutaxassislar Chelsea'ning bu rejasi ish berishi mumkinligini ta'kidlamoqda, chunki Mbappe o'tishni istayotgan Real Madrid uning transferiga pul sarflamoqchi emas va maosh masalasi ham Chelsea'daga bera olmaydi. Yevropadan futbolchilarimiz Chempionlar Ligiga munosabat bo'ldi. Qozog'iston Premier Ligasi Ardabasi jamoasi o'zining 74 yillik tarixida ilk bor mamlakat Chempionlar Ligiga sazovor bo'ldi. Chimkent klubining muvaffaqiyatida o'zbek futbolchilari Bobur Abduxoliqov va Shahboz Umarovning ham hissasi katta bo'ldi. Legionerimiz gol urgan uchrashuvlarda chimkentliklar 27 ochko jamg'ardi. Umumiy hisobda esa yangi chempion 25 ta bahsda jami 58 ochkoni qo'lga kiritdi. Shahboz Umarov chempionatda 22 ta uchrashuvda maydonga tushib o'z hisobiga 3 ta gol va 1 ta assist qayd etdi. Jamoaning barcha o'yinlarida qatnashgan yagona futbolchi Bobur Abduxoliqov raqiblar darvozasiga 7 ta to'p kiritib, 4 assist qayd etdi. Ardabasining tarixiy g'alabasiga Belarus futbolini yoritayotgan yetakchi jurnalistlardan Nikolay Hadisayevich munosabat bildirdi. Bu mutaxassis chempionliklarning chempionlikka erishdi belaruslik bosh murabbiy va o'yinchilar, shuningdek, bu mamlakat oliy ligasida porlagan o'zbek futbolchilarining xizmati katta bo'lganini e'tirof etdi. Bosh murabbiy Aleksandr Sadnev Qozog'istonga moslashib olish uchun yetarlicha vaqtga ega bo'ldi. Tajribali mutaxassis bu yerdagi tizimni yaxshi tushunib oldi. Bu mavsum muvaffaqiyatga erisha oladigan jamoa tuzdi. Avvalroq belaruslik murabbiy Qozog'iston kubogida g'olib chiqqan edi. Tez orada yana bir bor final bo'ladi va unda yana bir sovrinni qo'lga kiritish uchun imkoniyat yetarli. Ardabasi tarkibida bizga Belarus futboli orqali yaxshi tanish bo'lgan o'yinchilar bor. Bular belaruslik Vsevolod Savdovskiy, oliy ligada o'ynagan Shahboz Umarov, Vlad Vasiliyev va Bobur Abduxoliqov. Bu o'yinchilarning barini Belarus chempionatida yaxshilik bilan eslaymiz. Bu futbolchilar ligaga sifat olib kirgan, zo'r o'ynagan, ularning hammasi e'tiborni o'ziga qaratishgan edi.
Mana endi Ardabasi Qozog'iston chempioni bo'lganda bu yigitlar va Belarusning murabbiy uchun juda xursand bo'lyapmiz. Ikkinchi tomondan esa keyingi yillarda Belarus futboli legionerlardan ayrildi va futbol darajasi pastladi. Agar vaziyat boshqacha bo'lganida bu futbolchilar hali ham Belarus maydonlarida o'ynab yurgan bo'lardi deb yozdi Nikolay Hadiseyevich. Eslatib o'tamiz, Shahboz Umarov 2020-yilning boshidan 2022-yilning yozgacha Belarus Oliy Ligasida Energetik Bugu va Bate klublar sharafini himoya qilgan. Biroq 2022-yilgi mavsum oldidan Bate bosh murabbiyining qo'pol muammolari tufayli u bilan kelisha olmay qoldi. Sun'iy tarzda tarkibga kiritilmagan legionerimiz yarim mavsum futboldan uzoq yurdi va Qozog'iston chempionatiga ko'chib o'tishga qaror qildi. Bobur Abduxoliqov esa 2022-yilgi mavsumda Belarus chempionat qahramoni bo'ldi. Energetik Bugu tarkibida o'ynagan hamyurtimiz chempionatning eng yaxshi futbolchisi, eng samarali o'yinchisi va to'purarlar poygasi g'olibi bo'ldi. To'purarlik borasida bir necha rekordlarni yangiladi. Abduxoliqov Belarus chempionatida eng ko'p gol urgan xorijlik futbolchi sifatida rekord o'rnatdi. Shahboz Umarov va Bobur Abduxoliqov jamoasi endi 4 noyabr kuni Qozog'iston Kubogi finalda Tabol bilan kuch sinashadi. Vladimir Putin dorlamon kunlar kelishiga ishonmoqda. Putin xalqaro sportda siyosiy qarashlar bo'lmaydi deb hisoblaydi. Ular biz uchun tashqaridan yaratmoqchi bo'lgan har qanday qiyinchiliklarga qaramay, rus sporti rivojlanmoqda, yaxshi sur'atlarda rivojlanmoqda va o'zini ishonchli his qilmoqda. Bu siyosiy ko'pik ertami kechmi sportdan yo'qoladi, dedi Rossiya prezidenti jismoniy tarbiya va sportni rivojlantirish kengashi yig'ilishida. Lionel Messi Karim Benzema'ning oltin to'pi haqida. Karim Benzema butun faoliyati uchun ham bunga haqli edi. Lionel Messi oltin to'pning amaldagi sohibi Karim Benzema haqida fikrini bildirdi. Benzema ajoyib mavsumda hamda butun faoliyati uchun ham bu sovringa haqli edi. U ajoyib o'yinchi. Bu sovrin unga topshirilishi Benzema va futbol uchun ham muhim edi, deydi Lionel Messi. Ma'lumot uchun 2023-yilgi oltin to'p 30-oktyabr kuni Parijda topshiriladi. Bu safar Lionel Messi sovrin uchun asosiy da'vogar sanalmoqda. Всем привет, друзья! 29 октября ЦСКА играет против Краснодара. И этот матч будет проведен в чешской тематике. Там будет много плова и национальная фотограмма, и много всего интересного. Всех болельщиков ЦСКА приглашаю на стадион, чтобы поддержать нашу команду. Узбекистан за ЦСКА! Amerikada ishlash yoki yashash niyatingiz bormi? Holda sizga Green Card registratsiya markazi o'zining sifatli xizmatlarini taklif etadi. Ma'lumot o'rnida ro'yxatga olish uchun qizil pasport bo'lishi shart emas, unutmang. Ro'yxatga olish muddati 1 oyni tashkil etadi. Shunday ekan, qulay imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Qaytgancha, qo'shni davlat Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istonlik fuqarolar ham bizga murojaat qilishlari mumkin.